Assalomu alaykum hurmatli talabalar. E'tiboringizga dinshunoslikning ikkinchi mavzusi bo'lgan O'zbekistonda davlatning din va diniy tashkilotlar bilan munosabati mavzusini havola qilamiz. Mazkur mavzu quyidagi reja asosida tarkib topgan. 1. Davlat va din o'rtasidagi munosabatlarni tartibga solishning tiplari. 2. O'zbekistonda vijdon erkinligini ta'minlanishi. 3. O'zbekistonda davlat va diniy tashkilotlar o'rtasidagi munosabatlar. Rivojlangan demokratik yo'ldan ketayotgan davlatlarning hozirgi zamonda dinga munosabati asosan vijdon erkinligini ta'minlash va diniy bag'rikenglikka asoslangan. Shunga qaramay, bugungi kunda davlat va din o'rtasidagi munosabatlar o'z mazmuni, mohiyati, shakllari va usullariga ko'ra turli davlatlarda o'ziga xoslikka ega. Shu munosabat bilan din va davlat o'rtasidagi munosabatlarning tiplari modellar haqida fikr yuritish mumkin. Hozirda davlat bilan din o'rtasidagi munosabatlarni tartibga solishning turli shakllari mavjud bo'lib, ular bugunga kelib quyidagi 3 asosiy turkumga ajratilgan. 1. Davlat cherkov modeli, identifikatsion model. Bunday modelni Daniya, Angliya, Gretsiya, Shvetsiya, Finlandiya, Norvegiya, ya'ni Yevropa ittifoqining deyarli 3dan 1 qismi Saudiya Arabistoni, Qatar, Eron Islom Respublikasida kuzatishimiz mumkin. Separatsion, ya'ni davlat dindan ajratilganligi asoslangan model. Davlat bilan din o'rtasidagi munosabatlarni tartibga solishning bu tipi AQSh, Fransiya, Niderlandiya, Turkiya, MDH davlatlari, jumladan O'zbekiston Respublikasi kabi davlatlarni misol sifatida keltirish mumkin. 3. Kooperatsion neutralitet modeli. Germaniya, Ispaniya, Italiya, Belgiya, Lyuksemburg, Avstriya kabi mamlakatlarda o'z aksini topgan. Identifikatsion model muayyan tarixiy shart-sharoitlardan kelib chiqqan holda Yevropaning ayrim mamlakatlarida davlat dini rasmiy belgilash prinsipiga amal qiladi. Jumladan, hozirgi kunda Anglikan cherkovi rasmiy nomlanishi Angliya cherkovi davlat maqomiga egadir. Qirollikdagi diniy tashkilotlarning o'rni, mavqei bir qator parlament tomonidan qabul qilingan qonunlar davlat va diniy tashkilotlar o'rtasidagi kelishuv bitimlar bilan belgilandi. Shunday hujjatlarning eng muhimi 1534-yil qabul qilingan suprematiya, ustuvorlik to'g'risidagi aktdir. Unga binoan qirol Anglikan cherkovi rahbari hisoblanadi. Monarx hukumat tavsiyasiga binoan yepiskoplarni tayinlaydi. Bunday yepiskoplarning aksariyat qismi Lordlar palatasining a'zolaridir. Barcha din xizmatchilaridan diniy marosimga bag'ishlangan jarayonda qirolga itoatkorlik to'g'risida qasamyod qabul qilishadi. Shuningdek, cherkovning muhim hujjatlari, Anglikan cherkovining bosh sinodi qarorlari qonuniy kuchga kirishdan avval parlament tomonidan tasdiqlanishi va qirol tomonidan ma'qullanishi lozim. Anglikan cherkovi xizmatchilari tomonidan rasmiylashtirilgan nikoh yuridik kuchga ega. Diniy tashkilot o'zining barcha mablag'larini bevosita emas, balki cherkov vakolatdori nomli davlat moliyaviy tashkiloti orqali tasarruf etadi. Bu tashkilot qo'lida Angliya cherkoviga rasmiy tegishli bo'lgan barcha moliyaviy mablag'lar to'planadi. Yaqin va o'rta sharq mamlakatlarining aksariyatida davlat din sifatida islom dini e'tirof etiladi. Bu haqda ularning nomlaridan ham kuzatish mumkin. Pokiston Islom Respublikasi, Eron Islom Respublikasi, shu bilan birga Afg'oniston, Misr, Iroq, Jazoir, Tunis va Iordaniyada ham bu kabi davlat rasmiy dini ekanligini kuzatish mumkin. Misol sifatida bu o'rinda Saudiya Arabistonini keltirish mumkin. Qirol bu mamlakatda bir vaqtning o'zida hukumat rahbari, oliy bosh qo'mondon, diniy rahbar sifatida namoyon bo'ladigan mutlaq teokratik monarxiyaga ega hudud hisoblanadi. Bu mamlakat konstitutsiyasida Qur'on Karim payg'ambar alayhissalom sunnatlari har qanday normadan ustun ekani e'tirof etilgan. Saudiya Arabistonida mahalliy aholi to'liq islom diniga e'tiqod qiladi. Shuningdek, Makka va Madina shaharlariga islomdan boshqa dinga e'tiqod qiluvchi shaxsning kirishi taqiqlanadi. Qirollikda sud hokimiyati asosan shariat sudlari tomonidan Qur'oni Karim ko'rsatmalari asosida amalga oshiriladi. Isroil
İkinci misol İsrail devleti. İsrail Yahudilik devlet dini bo'lib, bu mamlakatda din va davlat mexanizmining bir qismi sifatida o'z aksini topgan. Mamlakatda yagona konstitutsiya mavjud bo'lmay, uning o'rniga Knesset tomonidan qabul qilingan qonunlar amal qiladi. 1952-yilgi qonunga binoan İsrail fuqaroligi Yahudilikdan boshqa dinga e'tiqod qiluvchi yoki umuman dinsiz Yahudilarga berilmaydi. Sinagoga va ravin jamiyati turli sohalardagi aralashuvi nihoyatda keng bo'lib, ular o'zlari tomonidan chiqarilgan turli ko'rsatmalar orqali e'tiqod qiluvchilar hayotiga bevosita ta'sir ko'rsatadilar. Yana bir misol sifatida Eron Islom Respublikasini keltirish mumkin. 1979-yil 23-dekabrda tasdiqlangan Eron Islom Respublikasining konstitutsiyasida aytilishicha, Eronda 12 imomlik 12 imomlarning mavjudligi nazarda tutuvchi Ja'fariya mazhabi rasmiy din sifatida e'tirof etiladi hamda bu qoida abadiy o'zgarmas bo'lib qoladi. Konstitutsiyaning 4-chi moddasi esa barcha fuqarolik, moliyaviy, iqtisodiy, ma'muriy, madaniy, harbiy, siyosiy va boshqa qonun-qoidalar islom normalari asosida belgilanishi lozim. Separatsion model. Separatsion model vakillardan bo'lgan AQSh davlati va dinning bir-biriga ikki tomonlama aralashmasligi, diniy jamoalarning erkinligi, diniy konfessiyalar o'rtasida davlatning betaraf ekanligi nazarda tutuvchi diniy tashkilotning davlatdan qat'iy ajratilish tamoyili nazarda tutiladi. 1791-yil AQSh konstitutsiyasiga kiritilgan birinchi o'zgarishda cherkov davlatdan ajratilgan ekanligi qayd etiladi. Shuningdek, o'zgartirish orqali qonun AQSh kongressi quyidagi holatlarga yo'l qo'ymasligini kafolatlanishi aytiladi. 1. Muayyan dinni qo'llab-quvvatlash hamda davlat dini maqomini berish. 2. E'tiqod erkinligini taqiqlash. 3. So'z erkinligini chegaralash. 4. Matbuot erkinligiga rahna solish. 5. Jamoat joylarida to'planib namoyish o'tkazish erkinligini chegaralash. Neutralitet modeli. Kooperatsion, ya'ni neutralitet modeliga Germaniya Federativ Respublikasini misol tariqasida keltirish mumkin. Germaniyada davlat bilan diniy tashkilotlar o'rtasidagi munosabatlar davlat hokimiyatining ustuvorligini e'tirof etgan holda davlat dini tashkilot huquqi vujudga keladi. Weimar konstitutsiyasi davlatdan boshlab Germaniyada davlat cherkov munosabatlari sekularlik tamoyiliga asoslanadi. Shuningdek, davlat hokimiyati bilan diniy tashkilotlar munosabati muayyan masofa saqlanadi. Hozirgi kunda bunday masofani neutralitet termini bilan atash odat tusiga kirgan. O'zbekiston. O'zbekistonda davlat va din o'rtasidagi munosabatlar. O'zbekistonda tarkib topgan davlat va din o'rtasidagi munosabat o'z mohiyati, mazmuni va huquqiy asoslariga ko'ra separatsion modelga, ya'ni davlatdan din, umumta'lim maktablardan diniy ta'limni ajratilganligi, vijdon erkinligi, konfessional bag'rikenglikni ta'minlashga asoslanadi. O'zbekiston dunyoviy davlat bo'lib, mamlakatimizda din davlatdan alohida bo'lib, bu haqda mamlakatimiz konstitutsiyasining 61-chi moddasida shunday deyiladi. Diniy tashkilotlar va birlashmalar davlatdan ajratilgan hamda qonun oldida tengdirlar. Davlat diniy birlashmalar faoliyatiga aralashmaydi.